Roblox'ligimiz bugungi video davom bilan birgalikda 99 Nights in the Forest o'yinini +1 Keyboard Escape'ga o'xshatadigan o'yinini o'ynaymiz, bolalar. Bu yerda, короче, +1 Keyboard Escape o'yini, lekin bu yerda faqat 99 Nights'ga o'xshagan varianti. Bu yerda mana bunaqa ko'rayotganida mana musht o'ynab turibdi bu 99 Nights'dagi personaj. Biz ham mana shu yerda hozir qochamiz. Biz tezligimizni levellarni kuchaytirib turib, eng oxirgi stagelarga borishimiz kerak bo'ladi. Qani, bolalar, nima deb o'ylaysan? Men video oxirigacha qaysi levelgacha bora olaman? И maksimum mani o'tadigan bolalar bormi, obunachilar bizning ichimizda? Har doimgidek, bolalar, videoga like bosib, hamma kanallarimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, bolalar. Eng omadli randomni 5 ta obunachimni har bitta друзья qo'shaman, bolalar. Sizlar ham друзья qo'shib, men bilan birga o'ynamoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, hamma kanallarimizga obuna bo'linglar. Asosiysi, hamma kanallarga obuna, 4 ta kanalimiz bor, hammasiga obuna bo'lishinglar kerak. Keyin, bolalar, obuna bo'lganlardan Telegramga kirib, manga skrinshot tashlagan bo'lsanglar gruppaga, man друзья ga qo'shaman sizlarni, bolalar. Telegramda Telegram kanalim ссылка si esa Samuray blog deb yozasizlar, bo'ldi. И, короче, go, bolalar, boshlaymiz. Amirchik ham bizlar bilan birgalikda, keyin obunachilar ham kirishi mumkin. APG Families, Amirchik. Nima deysan, server ochsak? Server ochamizmi? Server kerak emas. Nima, tekinga gruppa narsa berar ekan. Join group deydi. Mana nima bu? Verifying, verifying. Men gruppaga qo'shilmadim, lekin berarmikan buni? Buni bermasa kerak. X9 speed treadmill bor ekan, bolalar. 36 Robuxga, bolalar. Let's go. Buni ochib qo'yamiz. Shunda, bolalar, 5-level уже. Yaxshi, bunisi boshqa gap. Keyin 2x speedni ham ochib qo'yamiz, bolalar. 2x speedimiz juda ham tez ko'tarilishimizga yordam beradi bizani. Get your first win deyapti. Men bosish kerak ekan. Qanaqadir ekranimga missiya chiqib qoldi. Mana sariq knopkalarni bos. Bilmadim. Qanaqadir kombo deyapti. Nima bu? Davom bosamiz. Bo'ldimi? Tugamaydi-ku. Tugamayapti. Ha, o'sha treadmillga minsa shunaqa qilar ekanda. Treadmillga man 21-level bo'lib ketdim уже. Ha, bo'ldi, tushunarli. Короче, biza yana nima qilishimiz mumkin? Bitta da 4x speedni ham ochib qo'yaman, bolalar. Speedimizni maksimum kuchaytirib qo'yishimiz kerak. 4x speedni ham ochdik. 8x speedni ham ochamiz. Qanchadan berishini ko'ramiz hozir. Har bitta qadamimizga. Manga hozir Nima chiqdi? 31 dan, man 12 dan bari chiqdi. Anaqasiga. Man bosaman yana. Endi qanchadan? 24 tadan hozir ancha ketib olamiz. Bo'ldi, ancha yetadi, bolalar. Bitta medal. Hozir bitta medal olaman. Bitta kubok olishimiz kerak. Tushib ketgan joyim qaranglar. Mana shu yerga kelib tushib ketaman. Kelib kelib. Hop, mana buni oldik. Get. Tushunma-yo. Yaxshi, endi qanchadan beryapti? Men bittani oldim. Nima? Mana. Endi narsa qilaman. Qanisan? Ha, o'libsan-ku. Chiqaringizda paydo bo'lasiz. Ha, shunisi zo'r ekan. Mana o'lib ketdi, endi mana paydo bo'laman hozir. Da, bittadan o'tib ketamiz. Ha, to'xtab tur. Bittadan o'tib ketamiz. 99 nice bo'ldi. Uni qara, mushchalar. Bosin. Qani, bu nima? Ana. Man dir borsam bo'lar ekan. Oh my god, bolalar. Mana, bolalar. Uchta kubikcha olamiz. Endi qanchadan beryapti menga? 25 tadan. Yangisini ochib qo'yamiz. 2 steplisini 15 ta kubikchagina, endi keyingisini ochsak bo'ladi. Oy oy oy. Biz reverse qilishimiz kerak ekan-ku. Reverse etmasa salom turamiz. Reverse qildik, bolalar. Yaxshi. 35-level. Yo'q, e? Hozir kombolarni bosib tashlaymiz. Komboni bizga juda ham ko'pdan berish boshladi ekan. Mana. Tushunma-yo, xohlaganimiz qilasiz. Nima? 86%, 88% bo'ldi reverse. Reverse maksimum kuchaytirishimiz kerak, bolalar. Oppa, da, 94 bo'ldi. 96%. 50-level ekanda, 50-level. Давай, mana 50-level bo'ldi. 100 bo'ldi. Hozir shungacha men kubik yig'ib kelaman ozgincha. Sen yigitsin. Levelim bor payti. Levelim bor payti ani yig'ib kelaman, bolalar. Qani, qochamiz orqaroqqa. Ket, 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 ket. Va bu siz. O'tib ketsam bo'lar ekan. Maylichi. Bu 8 ta kubikcha berar ekan. Bundan o'ta olamizmi, yo'qmi? 6, 56 speed. Plus. Mana bu yerda o'tish kerak, mana bu yerga o'tish kerak, mana bu yerga o'tish kerak. Ko'rmay qolib. Lekin o'ylab qolsang, o'sha yerdan chiqar ekansan-da, shunisi zo'r ekan. Yaqinda tushdi, men boshimni burib oldim. Bu yotishini qaranglar. Ketdi. Voy, o'tdik bu stagedan ham, bolalar. Bu yerdan 80 level bo'lishi kerak. Yo'qolib ketar ekanman ular. Yo'q, yo'q. Day. 80. 80 speed kerak ekan, короче. Lekin men o'tdim bu yerdan. 50 ta kubik uchamiz bor endi. Ha, menda 92. 50 kubik oldim, gap yo'q. Endi mana ochib qo'yamiz. 100 ta kubik bo'lsa 25 step qilding уже. Yo'q. 109. Day, bolalar, reverse qilamiz. Ha, to'xtaylik, undan ko'ra yana bitta 50 ta kubik olib kelsak, 100 ta kubiklarni tezlikda olamiz, steplarni qo'shib beradi bizga. 190 dan. 190. Senga qanchadan beryapti? 160. Va, aytyapsan-ku menga. Hoppa, bo'ldi bola, bu yerda easy keldik. Bu yerdan o'tib ketamiz hozir. Ana tursin. Yo'q, o'sha o'tib ketdi. O'lmaydimi yoki? Ular ochilgan, bizlar yopilgan. Ha, bo'lishi mumkin. 106 balki. Man 100 ta qildim. 500 tada keyingisi ekan bolalar. 100. Bo'ldi bolalar. 950 tadan beryapti menga endi. Reverse qilamiz. Уже 50-level bo'ldim reverse qildim. 70 bo'ldi уже. Ё-моё, bolalar, yoraverishni karvasha qilib tashlabdi bu. 75-levelda yana bitta reverse. 75 ta bola keyingi stepni ochishimiz kerak. Shunda biza keyingi safar reverse qilganimizda juda ham tez ko'payadi. Да, ketdi bolalar. 75-level bola. Speedimiz вообще ko'p. Qochdi, qochdi, qoch, bo'g'i bu yerdan qoch. Ye, tegib ketdi nimagadir. Ye, he, shoshilib qo'ydik. Ye! E, men qayerda paydo bo'ldim? Neyda? Oxirdan. Ё-моё. Короче, mana tosh bor, dumaloq. O'sha yerda o'lib qolib, stage 7 da paydo bo'ldim. Ё-моё. 507'dami? Ha? 200 ta kubikli anaga keldim. Ben stage 9'a geldim. 400 Bu aldım. yer labirint shekilli. Bu yer labirint shekilli. Labirintni o'tdim ben. Qanday o'tar ekan? Ye, mana qular ekan. E. Buncha qiyin bu labirint. E, topdim man. Topdim man. 400 ta kubik. Yürümedim. Bitta o'sha qarang, 400 ta. E, otib qo'yadi kesa. Turay o'rningdan, ey, yotishingdan, ey. 400 ta oldim. Yarimka. Menga 2,5 ka beryapti. Endi keyingisi qancha ochiladi? 2,5 ming tada ochilar ekan, bola, nima deysizlar? Короче, boya qanaqa o'lib qoldik? Mana yerda dumaloqqa tegib o'lib qoldim. O'z tezlikda paydo bo'lib qoldim. Şu eldeki gerek var. Ha. Iye! Oy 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 bola. 400 işi de öttüm ben. Zor da öttüm. Qancha berar ekan? Bu yerda o'tsang qancha berar ekan? Bir yine işte. Oppa, yaxshi. İşte 1,5 ka veradi. Ben aldım. Oppa, yaxshi. 500'likini açtım mı? Oy yaxshi. Oy yaxshi. Oppa. Ay! İki tane zor. Ey, do'da. Vay, bitta canınız yeter. Oy oy oy. Ko'rdingmi nima qildi? O'lmadim. Bunu tez yürüyor ekansiz-ki. Ha, vahshiy tez yuradi. Oy Oy oy. 122. 125 ga bo'ldi. Uchinchisi yedi. 150 speed kelyapti. Uchinchisi. Oppa, mana shu oldim. Qancha? 175 ga oldi. Qara, qara, Fox ko'rsan, qara. Qara, qara. Ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Oy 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 bola. Topdim sirini. 15 ga yaqsak mana nima biladi. 5000 tadan beryapti bola, 5000 tadan. 15 ga iz yig'ib tashlaymiz bola hozir. Ayt, o'lib qolamiz всё. Nima gap, ukam? Mana, sani gap. İyi bilar, iyi bilar, iyi. İyi paydo bo'ldik. Kelin. Ё-моё. Qayta stop qilar ekanmiz, bitta stop qilar ekanmiz. E, bu stage o'tib ketish oson-ku. Ё-моё. 2 k beradi, 2 k. 2 k aletni olamiz. Yo, 5 k bo'ldi. La ketdi. Sirrini topib oldik buni. A bu oyun birden o'tib qoladi-ku. Yangi joyga. Ha, o'tdimmi? 2 k olyapman. 2 k olyapman har borganda. Oy oy oy, 7 k bo'ldi. 15 ga yig'ib tashlaymiz hozir bolalar. И bolalar, короче, bu sirrini aniq qilib oldik. 3 ta joninglar bo'lar ekan. Mana shu 3 ta joninglar agar bittasi, uchtasi ham tugab qolsa, keyin paydo bo'lmas ekan yerda. Boshqatdan borish kerak ekan. Ay, ay, sekin, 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 sekin. Bitta o'tamiz. Mana shu tezlashib ketdi atak maniki. Bu yerda qanaqa o'tardi? Ha, bular hozir bosish kerak. Давай, bosdi. Qanaqa tez tez o'tib qolamiz. Давай, ochasizim. Ye, o'lib qoldim тупой. Sen qayerdasan? Mana stage 7 da labirint esimda bolalar. Mana bu yerga bordik. Mana bu yerga bordik. Mana bu yerga bordik. Ana bola ketida yuguramiz, короче. Mana. Mana bu yerdan. E, тупой nima qilib qo'ydi ani? To'g'ri orqaga borib yugurdi. Mana bu yerdan qayerda edi? Ha, mana bu yerdan mana topdik. Endi давай. Oppa, oppa, oppa. Ay, to'xta, sekin, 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 sekin. Oy, oy, oy! Tushirdim. Nima qilding? Ilk uzatchanglar. Tichib yubordingmi? İyi. Yana shunda paydo bo'ldi. Ha, paydo bo'lasan. İyi, jonim kamayib qoldi, nima bo'lib qoldi? Ay, uy, ozgincha qoldi tushib ketishimga. Bir narsa o'lsam bo'ldi, tugadim. So'ng stage 10 ga keldik. Tez 11dami? Давай, ochib. Men boryapman yoniga ukam. Yo'qol, ikkita ham besanglarda tutdim tez yurishga. Давай, ket, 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 tez, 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 tez. O'tdik, o'tdik. Sen nechinchi levelsan? 75. Men 75. O'tolmadingmi? Hadi ikki kalik topib qo'yaveraman. İyi, paydo bo'lmadim. Nima, o'lib qolayda, o'lib qolayda. O'lib qolayda hozir. Yana 2 ka olsam 15 ka bo'ladi menda bolalar. Так, olamiz. 15 ka bor, bola, 15 ka. Endi bunga 15 kalikni olamiz. Yetishib ketdim. Qaytarmaydi, tugab qoldi. Uchta joning tugab qolsa, qaytarmaydi ekan keyin. Баг emas ekan, o'zi shunaqa ekan o'yin. Так, 15 kalikni oldik, bolalar, yaxshi. Endi anaqa qilamiz. 15 kalikni ham oldik. Rebirth bosamiz. 75-level. Yo'y, уже 75. 80, 90 bo'ldim. Hozir Rebirthga yaqinlashib qoldi почти yana. Yana rebirth qilamiz hozir. 95, 96, 97, 98, 99, 100, bolalar. Давай, rebirth yana bitta olsamiz. Oy oy oy. 80 yana. Nechinchi level? 125-levelda yana bitta rebirth qilar ekanmiz, bolalar. O'sha 100-levelga yana kelib qoldik. Hozir bo'ldi. Easy 123-level bilan sal segrashib qoldi. Bu nimagadir? Obunasi bordimi? Qanaqa long jump unlock dedi. Qanaqadir jump ochildi-da menga hozir. 110-level bo'lib ketdi, bola. 5x combo beryapti menga. 5x combo. Ko'payishini qaranglar buni. Hozir 125 qilib tashlaymiz. Qilib tashladim buni. Tezligini ko'ramiz hozir qanaqa yugurishini. Yiqilib tushdimmi? Mayo. Buncha tez yuguradi. Men o'lib qolishim kerak aytgancha. Iya? Voy, men checkpoint ekanman. Ay, bitta sekin o'tib ketamiz. Iya. Iya. Tezligini ko'pligini qaranglar. Bu ot oryapti bug'uni ham. Короче, tezlikni 100 qilib qo'yamiz. 100 nechadan qilib qo'yamiz. Mana shu tezlik zo'r o'zi. Oppa. Mana bu yerda o'tamiz. Mana bu yerdan 100 o'tib ketamiz. Iye. Iye, tur o'rningdan e. Iye, ikki karra joy paydo bo'ldim hozir. Tezligimizni max qilamiz. Voy, mana tez uyg'oq ketadi, ha, mana ber. O'tdim man boyagi joydan. Iye, iye. A, bu boshqacha ekan-ku. Man tars yugurmabman, bolalar. Iye, sekin orqaga, oldinga, да, ketdi, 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 ketdi. Mana yerda o'tamiz. Mana yerda o'tamiz. Ex, ё-моё. Да, ketdi, boshqa yoqdan boramiz. Urilib ketdim. Yana o'tayapti. 140, 120, 115 qilib qo'yamiz. Oppa, yaxshi. Zo'r. Oppa. Aytdan o'tib ketamiz. Oppa, aytdan ham. Endi buni tezlikni sal kuchaytiramiz, ha. Ketdi, bolalar. Et, mana shu to'xtaymiz. Bosib qolmasin yana. Nima gap, ukam? Man reverse qilaman hozir. 107-levelman, bola, tezligim qaranglar. Ko'pligini. Ё-моё. Tezlikni kuchaytiramiz. Gaz, gaz beramiz, gaz. Ana, qochinglar, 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 ukalar. Bu yerda easy o'tib ketamiz. Easy. Ye? E, qanaqa tushib ketdim hozir man? Sharmanda. Sharmanda. Ketdi, bola, labirintdan easy o'tib ketamiz. Bu yoqqa mana o'rta, mana yugurib ekan. Qoch! Voy, bular sal qoldi qo'yishiga. Qani shunda mana tezligim 266 bo'lib ketgan, bolalar. Yo'q, bola, bitta speedni kamaytirib o'tib yuboramiz. Nima? Jamga ko'p. Sen qayerga bording? Ikki bordim. Bola, tepa endi. Tegiziga. E, a, manga anonday narsa beribdi. Ikki marta sakra olaman havoda. Yet. Ami sanmi bu? Yonimdagi sanmi? Hozir yuradi. Emas, tez 12dan o'tacakman. Yexi. Siz вообще ketibsiz, aka. Yaxshi, epladik. Epladi u. Tezlikni maksimum uchiramiz. Давай, let's go. Men 13ga turman. E, tormoz ishlamayapti mana bu yerda. Stage 13 yarim o'tib ketdim. 12. Qanaqa o'tyapsan sen stage 12 ga? Men o'zim qarab ko'ray yana. Sen bitta E, tormoz ishlamayapti. To'xtayman man, e. Yugur, yugur, yugur. Oy, epladim. Ey, yana tushib ketdim, bori. Bitta jonim ham qolmadi. Bitta jonim ham qolmadi. Bitta jonim ham qolmadi. Yana chiqdik. Да, yana. Да, ketdi. A, bo'ldi, tushundim buni o'tish qanaqa o'tish kerakligini. Stage 12 ga keldik. 3.5 ga beradi, bolalar. Shamga ketdim man. Endi mana yerdan qanday o'tamiz? Voy, yexi, sekin borish kerak ekan bu yoqqa. E, ikkita jon, bitta jonim qoldi o'sha. O'zida o'zi nima sakramayapti bu? Sakraydigan bosyapman man lekin. E, sakramayapti bu. Yana o'zida o'zi o'lib qoldi, buni qaranglar. E, boshida paydo bo'ldi. O'lgan. Stage 13ga keldim. Man borolmadim, o'lib qoldim. Voy, bila. Reverse qilaman kerak. Man 90 levelda bordim. Reverse qilaman hozir. И Ketdim, bola, reverse qilay hozir. 10 kan oldingmi yo o'tingmi? Yo'q, e, boshim urib oldim yana. Nima? 10 kan oldingmi yo o'tingmi? Bilmadim. Ayt. Да, sasi уже 100 bo'ldi deyapsiz. Yo'q, короче, bolalar, mana shu videoni tugatamiz. Men o'tolmadim, afsuski, narigi stagega, bolalar. Короче, ma leveli mani ko'p-ku. Level bo'lmas. Men xullaysan. Короче, bolalar, hammaga xayr, videoga like bosgan, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Keyin videoda ko'rishguncha shu videoga bitta like qilsak, ikkinchisini ham chiqaraman, bolalar. Xayr.